Assalomu alaykum, Humo telekanalining ashaddiy muxlislari. Charchamayapsizlarmi? Ishlar, mazalar yaxshimi? Charchab qolmayapsizlarmi? Ramazon oyini 14-kuni muborak bo'lsin hammaga. Xo'p, bizni ko'pchilik kuzatar ekan, yoshi katta, yoshi kichkina opalar, akalar, ukalar, xolalar. Xullas, Rossiya, Qozog'iston, Qirg'iziston уже bizni kuzatishni boshlayapti, biz xursandmiz. Xo'p, video chiqarolmayapmiz, to'g'ri. Ramazon oyiligi uchun ulgurmayapmiz. Zo'rlarni tarqatyapmiz. Ramazon oyiga olib borib berish kerak, harakat qilyapmiz shu narsaga. Xudo xohlasa, Ramazon oyidan keyin yana qushlarimizni davom ettiramiz. Hozir qo'llab-quvvatlab turinglar. Like, подписка ayamay turinglar. Do'stlarga jo'natinglar, ko'paytiraylik obunachilarimizni. Hali ham 1000 ta bo'lmadik. Xudo xohlasa, bundan zo'rlarni ham tashlaymiz. Go, like, подписка ni ayamaymiz. Esdan chiqmasin. Go.